Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aytadılar ki: "Men vasa'a ala iyalihi yawm Ashura, vasa Allahu alayhi fi sa'iri sanatihi." Kim Ashura günü, yani Muharrem ayını, mana şunu 10. günüde ailesi için, bala çakası için kenglik yarat berse, dasturxon qilib, kenglik qilib, xursandchilik kirgiz berse, o'sha odam uchun bir yil davomida Alloh kengchilik qilib beradi dedi. Sizlarga aytsam, bir yillik rizqimizni kengaytirish limiti o'sha kuni qilinadigan dasturxonimizga bog'liq. Bayramlar ko'p, lekin mana shu bayramlarda bolalarimiz mana hijriy sanani kelayotganini, islomiy kunlar bayramlarda bilsin, katta bo'lyapti. Yangi hijriy sana boshlanganini 1441 yil ekanligi va bu Muharram oyining 10-chi kuni Ashuro kuni ekanligi, bu kunda agar kim uyiga kengchilik qilsa, yil davomida kengchilik bo'lishligini bilib ulg'aymoq kerak. Sahobalar aytadilarki, ulug' zotlar Sufyon as-Savri, biz dedi 50-60 yil shuni tajribadan o'tkizdik, shuni rost ekanligini bildik dedi, qarang. O 50-60 yil har Ashuroda uyiga kengchilik qilgan, yil davomida kengchilik bo'lishini 60 yil sinadik deb. Kamina xodimingiz ham eshitib o'qigandan beri bir necha yildan beri buni tajribadan o'tkazib kelamiz. Hikoyatlar yoziladigan kitobda bir hikoya o'qib qoldim. Xuddi biz sizga aytgandaqa bir muhtaram ustoz domla ulug' zotlardan biri Ashuro kuni oilasiga kengchilik qilib bir Ashuro oshini pishirsa yil davomida unga kengchilik bo'lar ekan degan gapni aytgandan keyin bir faqir kimsa bu narsani eshitib ta'sirlandi. O'z ichi niyat qildi. Agar men bugun oilamga kengchilik qilsam, yil davomida dasturxonim to'kin bo'lsa, men bugun oilamga inshaalloh Ashuro kuni osh qilib beray, bir ovqat qilay. Niyat qildi, lekin puli yo'q, mablag'i yo'q. Bir musulmon boyni oldiga borib so'rabdi: "Taqsir, ozgina qarz berib turing. Bugun Ashuro kuni ekan, iftorlikka ham chiroyli bir ovqat qilay. Yil davomida bizning uyimizda ham bir go'sht bo'lsin, ovqat bo'lsin. Shu hadisga qattiq e'timod qilay", debdilar. Bitta narsaga inson chin yurakdan ergashsagina bo'ladi-da, ixlos qilsa. Boy aytibdi, ertalab kelgan ekan: "Ha, peshinda keling, men sizga beraman pulni." Peşinde kese asırda kelin dedi. Asırda kelgandan keyin qanaqa farosati yo'q odamsanki, senga yo'q deya olmayotganini bilmaysanmi, kelaverasan dedi. Bechora faqir yig'lab yuboribdi. Qanaqa degan gap, shuni ertalab aytmaysizmi, iftorlik kelyapti. Yig'lab ketsa qo'shnisi g'ayridin, umuman dinda bo'lmagan kofir odam ekan. Haligi odam chaqirib qopti: "3 marta keldingiz, endi yig'lab ketyapsiz, nima sabab?" dedi. U tojir ekan. Bugun bizda Ashuro kunimiz, bayram. Agar kim uyiga kengchilik qilib bersa, yil davomida shu dasturxoni xut bo'lar ekan deb eshitib qoldim. Kambag'alman. Bugun bir Ashuro oshini qilib bersam, bolalarim yil davomida oshdan bahramand bo'larmikan? Shu hadisga mahkam suyanay deb niyat qildim. Bu odam mana shunaqa qildi, juda xijolat qildi, mana pul bermadi. Ha, qancha kerak o'zi? 4 tanga bo'lsa yetadi. Mana 4 tanga borib qiling. Yo'q deganiga qaramay, hali kofir beribdi. 4 tangani olib xursand bo'lib ketdik. Ertasiga haliga xasis boy tush ko'ribdi. Tushida jannat, qasrlar, binolar ko'rsatib turib aytibdiki, mana shu narsalarning hammasi seniki bo'lishi mumkin edi, lekin kecha qo'shningga o'tdi shu narsa. Uyg'onib ketib bo'lishi mumkin emas, bu musulmon bo'lmasa qanaqa bunga bo'ladi? Endi bu tush endi. Chiqib hali qo'shnisidan so'rabdi, gaplashib o'tirib, kecha biror bir xayrli ish qildingizmi desa, qo'shni: "Yo'q, hech narsa qilmadim." "Yo'q, o'ylanib ko'ring. Ha, bir odam sizni dindoshingiz kelib qarz so'ragan ekan, bermagan ekansiz, shuni berdim." "Qancha berdingiz?" "Ha, 4 tanga berdim." "Mana 10 tillo tanga, o'sha savobini menga soting," dedi. "Yo'q, buni qila olmayman. Qarang, shu savobni ham sotib olaman deymiz-da, doim." "Tojirda 10 tillo beraman." "Yo'q, bermayman. 20 beraman, 100 beraman." Olib chiqoribdi oxiri. Haligi kofir qo'shnisi o'rnidan turib: "Ey qo'shni, 1000 tillo bersang ham savobni sotmayman. Sen ko'rgan tushni men ham ko'rdim," dedi. O'sha kuni musulmon bo'libdi. "Men musulmon bo'ldim, iymon keltirdim." Shuning uchun azizlar, bu Ashuro kuni nafaqatgina o'zimizga, balki qo'l ostimizdagilarga, qavm qarindoshlarga ham yordam bersak, inshaalloh uni savobidan hammamiz bahramand bo'lamiz. Hozirgi kunda yana bitta muammolardan bittasi fatvoda shoshilib qo'yish. Har kim o'zicha fatvo berish.
Bu juda ham og'ir musibat bo'lyapti azizlar. İslomda fatvoda o'zi mufti degan so'z bor arab tilida. Mufti deganda agar to'g'ridan to'g'ri tarjima qilsangiz fatvo beruvchi degan ma'no chiqadi. Mufti degani o'zbekchasiga fatvo beruvchi. Demak, fatvoni faqat muftiylik darajasidagi odam berishligi kerak. Chiqarilgan, aytilgan gapni yengil sanamaslik kerak. Hozir mana payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislari bor, aytadilarki, fatvoga jur'atli bo'lganlaringiz do'zaxga jur'atli bo'lganingizdir deydi Alloh saqlasin. Aslo fatvo bermaymiz azizlar. Fatvoda o'zining egasi bor, muftiy bor, ulamolar kengashi bor. Biz bir narsani o'qib olib turib, fatvo berib ketaveramiz. Ramazon bo'tiydi, ajoyib bir gaplari bor ekan. Aytadiki, bir insonning bolasi og'rib qolsa, farzandi og'rib qolsa, u bolasini davolashlik uchun internetdan yoki biror bir narsa matbuotdagi narsalarni o'qib ko'rib davolaydimi? Yoki bo'lmasa yaxshisi bir tabibga boradi. Aqlli odam ikkinchisini tanlaydi deyapti. Chunki u biladi. O'zimiz o'ylanib ko'raylik, haqiqatda bir sog'ligimiz uchun internetda hozir har xil fatvolar chiqyapti, har xil gaplar bor. Xuddi shuningdek internetda sog'lik uchun ham saytlar bor yoki boshqa masalalar uchun bor, lekin hech kim tibbiyotda narsasini o'qib turib, o'zidan o'zi shuni o'ziga qo'llamaydi. He, to'xta deydi, buni bir tabibdan, bir doktordan so'rab qo'yay, balkim noto'g'ridir, chunki jon turibdi o'rtada. Zarar qiladi deb qo'rqamiz. Fatvoda ham azizlar o'qib ko'rib, o'zi mutaxassis bo'lmasdan turib bunga fatvo berib bo'lmaydi. Balki uni egasidan, uni mutaxassisdan so'rash kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam juda ko'p bu narsadan qaytarganlar. Imom Malik rahmatullohi alayhi go'yo 50 ta masala so'ralsa, bittasi ham javob bermas ekan. Aytar ekanlar, javob beruvchi o'zini avval do'zaxga solib ko'rsin, agar shundan xalos bo'lishga ko'zi yetsa, keyin javob bersin deyar ekanlar. Bizda hozir bitta illat paydo bo'ldi. Bilmayman deya olmaslik. Ba'zan savol berilib qoladi. Bandachilik biz aytamiz o'zimiz ham bilmayman ekan. Hayron bo'ladi. Nahotki shuni bilmaysiz. Bilmasligim tabiiy. Imom Ahmad rahmatullohi alayhi da oldilariga bittasi kelib savol bergan ekan. Bir nechta savol bersa, bilmayman desa, bilmasangiz unda nega bu ikki qavat to'shakda o'tiribsiz desalar, javob bergan ekanlar. Bu tagimga solingan to'shak bilgan narsamni hurmati uchun, bilmaganim uchun solinganda boshim osmonga yetardi degan ekanlar. Bilmaydigan narsamiz ko'p, lekin aslo fatvo bermaylik azizlar. Aslo. Sahobalar safardan qaytayotganlarda bir sahobani boshi jarohatlanib qoldi. Yara bo'lib qoldi. Birdan ertalab tursa, g'usl vojib bo'lib qoldi. Boshqalardan so'radi, "Men nima qilay?" dedi. "Boshim yaralanib qoldi. Hozir g'usl qilsa, unga kasallik kuchayadi. Tayammum qilib qo'yaymi, g'usl qilaymi?" Shunda ikkiga bo'linib, birlari aytdiki, "G'usl qilasan, birlardan xullas g'usl qildirishdi-da, kasalligi avj olib, bu odam yiringdan o'ldi." Bu xabar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga kelganda, "Sizlar uni o'ldiribsizlar" dedi. Bilmasangiz biladigandan so'ramaysizlarmi dedilar. U tayammum qilsa bo'lardi dedilar. Lekin ba'zan azizlar, biz bu narsani hisobga olmasdan fatvo beraveramiz. Ba'zan esa domlalar fatvosini muhokama qilamiz. Har kim o'z yurt fatvosiga amal qilishligi lozim. Chunki fatvolar azizlar jamiyatni yashayotgan odamlarning holatidan kelib chiqib beriladi. Ba'zan biz tushunmayotgan fazilatlar bo'ladi. Hudaybiya sulhini eslab ko'raylik. Hamma tarix biladiganlar. Hudaybiya sulhida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir kofirlar bilan Hudaybiya sulhini tuzdi. Hatto Hazrati Umar deg zot o'rnidan turib ketib, shu sulhni tuzgan Muhammad alayhisolam Allohning payg'ambari bo'ladimi dedilar. Shu ishni qilayotgan Rasulullohmi deb vordilar shu darajada. Chunki sulhni bir o'qiganda to'laligicha musulmonning zarariga o'xshardi. Kofirlardan asir tushib qolsa qaytarib beradi, musulmonlardan asir tushsa qaytarib bermaydi. Ular bu yil haj qilmay qaytib ketadi. Hamma narsasini o'qisangiz shunaqa ko'rinadi. Lekin Hazrat Umar keyin yig'lab aytgan ekanlar, "Alloh meni kechirsin. Bu sulh fath ekan" dedilar.
kança Müslümanlarına abat oluşuna sebepçi oldu. O şimdi sen düşünmezden hüküm çıkarışlığına akıbatından yığılıp ottular. Şunun için her kim uzunca fatva bire veriş gereğmez. İnternette kuru yapıp hey bu palançıyken, maşinin ayetkeni doğruyken. Eğer siz muhterem azizim ikide ahli ilimde fatvasını muhakeme kılıp bana bu doğru ayet yaptı, bana bu doğru ayet yaptı deyiş cüratige ege bolsengiz her ikilesinden hamsız küçülüyerek ilimli buluşuz gerek. İnsan noktayı nazarında. Bu doğru ayet yaptı, bu na doğru ayet yaptı deyişliği için ikilesinden ham ziyade ilimge ege buluş gerek. Onu deyip olmaz iken biz itaat kılamız. Albatta fatva çıkarışlık mesuliyeti ağır bugünlüğü için fatva çıkarışlıkta her bir fatva çıkarışlığa Allah ilim versin, marifet versin. Müslümanlar halkına, cemiyetinin menfaati için fatva verişlik imkaniyetini versin. Biz ne elhamdülillah hazır yurtumuzda azizler, dini idarede ulamalar kengeşi, mufti hazretleri. Bizden evvel ozu aslında biz ham fatva çıkarmayız. Çıkarılgan fatvalarını ustazlar yazıp ketken ilimde yetkisi yapmış halas. Mezhep başımız İmam-ı Azam Rahmetullahi Aleyhi ötken ulamalar bana bu fatvalarda bir gene kendi yetkisi uçumuz. Ama Allah saklasın. Uzumuzdan uzumuz fatva verişlikten ihtiyatımız. Çünkü kıyamette bunun cevabı var. Vesile degeni bu azizler Allah'ın isim ve sıfatları ya ki peygamber ve sahabelerini ve salih bendelerini ortaya vasıta kılıp dua kılış. Bunu hazır cüde kop mezhepten çıkıp gitken bir mezhepler aynısı internette durup şirke çıkarılıyor. Bu iş şirk diye. Birer bir kişinin vasıta kılıp dua kılıyor şirk diye. Lekin nege ata babalarımız şu işini kılgen, nege bizge kadar netçi yüzler ulamalar ötgen bolsa hammaları şunu kılgen degen savaldı insaf bilen verme yaptı. Aval şu savaldı verip görüş gerek. Ahir bizden aldın ham kança allamaları yaşayıp ötgen, İn oşu İslam gürkürüp güllegen mahallelerde bütün dünyaya bizim yurtumuzdan ulamalar çıkıp dinde örgütken pallede nege vesilege indemediler. Çünkü ulanın hüccetleri var. Allah Kur'an-ı Kerim'de Maide Suresinin 35. ayeti de Ya eyyuhalledeyne amenu ey iman keltirgenler Allah'tan korkun ve onge vesile izleyin de buyurdu. Vesile bana şu dua kılıyetken de ayetelik Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın hürmetlerinden de dua kılıyor. Albatta vesileniyen doğru düşünüş gerek. Kabristan'a barıp durup kabirde yatken avliya uluğ zatke karab menge oğul ver, menge kız verin de bu meydi. Bu katiyen mümkünmez. Lekin ya Rabbi bana şu cahide yatken falan aziz insanın hürmetinden ben senden farzdan sorayım ben de Allah'tan soralım. Allah'tan hacet soralım. Vesileni doğru düşünmezden durup vesileni kaytarmazlık gerek. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bu nesliğe büyürgen İmam Bukhari'de kelgen sahih hadisler var. Aynıysa kılgen yakşı amelimizin vesile kılıp dua kılıçlık var. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam aytadılar ki kullardan bir gün dediler üç birader seferge çıktı dediler. Bu uzun hadis şunu için ben arabisini koyup fakat tercihmesine aitip getirdim. Üç birader seferge çıktılar. Birden hava aynıp, yağmur yağıp, yürüyüşünün ilacısı, imkaniyeti yok olup, hele üçele dost bir tağının gharege kirip berkin vardı dediler. Meşhur hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğitip beri yaptılar. Gharda turuşkende birden ne mi buldu? Osmandan, tağdan bir kattarak taş yumalıp, halegiler berkin vagen gharını ağzını berkitip koydu. Nasıl hareket kıldılar onlar taşını yumalatıp yuvarışlıkke? Bakırsa adamlar avazını eşitmeydi. Adam bana şunlukla haletke çüşüp kalgenden ne kıladı? Allah ne isleydi? Allah'a isyan kılıp yürgen bosa hem buna haletke derhal Allah ne isleydi? Başımızda musibet çüşkenden isleyemiz. Yakşılık bugünden unutmamız Allah geçirsin. Onge musibet çüştürüp de üç eleleri dua kıla başladı, dualara kabul bulmayaptı. İçlerden birileri ettiler ki ben eşitken ben dedi, demek o davredeki salih ya ki peygamberden eşitken bu vakıya peygamberimiz aleyhisselam avval bugün vakıyana ayeti bir yaptılar da. O şu adam ayeti ki ben eşitken ben ki kim dua kılıyetken de Allah üçün kılgen bir ameli olsa şu amelini ortaya vesile kılıp dua kılsa şüphesiz dua kabul bularken dedi. Necat uygandı üç elesinde. Duası kabul buluşluk imkaniyeti uygandı.
Bu imkoniyat faqatgina ularga bog'liq. Shunday bir amal qilgan bo'lsinki, bu amali faqat Alloh uchun bo'lsin. Riyo emas, maqtov uchun emas, faqat Alloh uchun bo'lsin. Agar shunday amali bo'lsa, ya Rabbi, mana bu amalimni sen uchun qilgan edim, duoyimni qabul qilgin desa, shubhasiz duo qabul bo'ladi deb turibdi. O'sha aytgan odam, o'zi hikoyani aytayotgan odam o'zi birinchi bo'lib boshladi. Menda shunaqa ish bo'lgan. Nima bo'lgan deganida, mana ota-onam bor dedi. Qari ota-onam bor va kichik bolalarim bor. Men har kuni bir hayvonni sog'ib olib kirib, ularga sutini beraman, keyin bolalarimga ham beraman. Odatim avval ota-onam ichmaguncha bolalarimga bermayman dedi. Men bir kuni sutni sog'ib kirsam, otam bilan onam uxlab qoptilar. Oldilarda sutni ushlab o'tirdim. Uyg'onsalar ichiray deb. Holbuki o'rmalab turgan bolam oyog'imni tagida o'rmalab yig'lab qorni ochligidan shikoyat qilib tursa ham bolamga sutni bermadimki, avval ota-onamga beray deb. Alloh uchun shu ishni qildim. Meni bu holatda turganimni ota-onam bilmadilar. Uyg'onganlarda ularga berdim. Ya Rabbi, agar shu ishimni sen uchun deb qabul qilgan bo'lsang, o'sha ishimni vasila qilib duo qilaman. Bizga ozgina bir tirqish bergin, havo bergin dedi. Tosh bir oz siljib ketdi. Orqasidan ikkinchisiga navbat keldi. U ham o'ylab Alloh uchun qilgan ishini topdi. Men uyimga bir mardikor olib kelganman. Uni haqqini kelishganman. Bir kunlik haqqini beraman deganda unutib ketib qoldi. Kelganim men uni ko'paytirib turdim. Ikkita rivoyat kelar ekan. Bir rivoyatda men hayvonlar olib qo'ydim desa, birida dehqonchilik qilishga berdim debdilar. Xullas haligi haqqini unutgan odam yillar o'tib keldi-da, men senda bir kunlik haqqim bor, Allohdan qo'rqib ber deganida, men unga o dalada turgan qo'y, mollar, sigirlar seniki deb aytdim dedi. U mana masxara qilmagin dedi. Masxara qilmayapman. U seni qolgan haqqingni ko'paydi Alloh tomonidan bu ol deb aytdim. Holbuki buni bermasdan o'sha bir kunlik haqqini berib qo'ysa bo'lar edi. Lekin shu ishni Allohdan qo'rqib qildim. Alloh bizga najot ber deb duo qiluvdi yana siljidi. Uchinchisi aytdiki, "Men dedi amakimning qizini o'g'irlab qochib ketib qolganman. Un bilan zino qilmoqchi bo'lganman. Unga necha ming dirham yoniga olib kelib berganman. Shunda amakimning qizi menga qarab, "Ittaqimillohi ibn ammi. Ey amakimning bolasi, Allohdan qo'rq. O'zingni haqqini bermasdan turib unga yaqinlashma" dedi. Ya'ni nikohsiz bu ishni qilma dedi. Va men Allohdan qo'rqib ketdim. Holbuki men hech kimdan qo'rqmas edim. Va bu ishni qilmadim. Alloh bizga najot berdi deb duo qiluvdi, tosh yumaladi. Demak, azizlar, bu hadisdan olinadigan bir qancha manfaatlar bor. Foydalar bor. Birinchisi, mana shu uchala amal ham Allohning qoshida qabul bo'ldi. Birinchisi, otaga, onaga qilinadigan xizmat. Bolalari yig'lab tursa ham, avval ota-onam ichsin deyishlik hozir bormikan? Bolalarimizga olib berayotgan narsalarni ota-onam yeyaptimikan? Uyida nima qilib o'tiribdi-ekin deb o'ylayapmizmikan azizlar? Ba'zan hovlimda yo uyda otam, onam bilan ukam qoldi, akam qoldi, u qarayotgandir deb bolalarimizga necha xil mevalarni olib kirib yegizayotgan mahalda ehtimol onajonimiz shuni yegisi kelib turganini unutib qo'yamiz ekan. Eng birinchi bolam deb o'ylab qolamiz ekan. Lekin agar shu ishni Alloh uchun qilib, avval ota-onam yesinlar, avval ota-onam rohatlansin, ana o'shandan keyin men bolalarimga qarayman desa, buni Alloh uchun qilsa, mana qiyinchilik tushganda duoga vasila qilar ekan. Uchala amal ham Allohning qoshida maqbul bo'ldi. Ikkinchisi birovning haqqidan qo'rqdi. Uchinchisi zinodan qo'rqdi. Va Alloh uni amalini qabul qilganligi nishonasi duosini qabul bo'lganidan bo'ldi. Endi o'zimizga savol beraylik azizlar. Xo'p, biz shunaqa g'orga kirib qolganimizda qaysi amalimizni o'rtaga qo'yib duo qilar edik? Hammamiz o'zimizni vijdonimizga savol beraylik. O'sha uchala do'stdan bittasi men bo'lganda nima qilardimikin? Mana bu ishni qilam, aytaman desam, uni tagida hech kim bilmasa ham qalbimda xo'ja ko'rsinlik bor edi-ku. Riyo bor edi-ku. Hech bo'lmasa ujub bor edi-ku. Odamlar oldida o'zimni bir baland qilishlik bor edi. Lekin Alloh uchun shunaqa amali kimda bo'lgan bo'lsa, u aziz birodarimiz o'shini vasila qilib, bizning haqqimizga ham qo'shib duo qilishlarini so'rab qolaman.
Bor endi hamma bunday deb ayta olmayman. Lekin bu biz uchun vasilaga ruxsat. Qolaversa azizlar, vasila qilishlikda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning o'zlari ham vasilaga ruxsat berganlar. Aytadilarki, Usmon ibn Halif radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Bir kuni bir ko'zi ojiz odam payg'ambarimiz alayhisolamning oldilariga kelib aytdilarki, "Ya Rasululloh, menga duo qiling, ko'zim ochilsin" dedi. Shunda payg'ambarimiz aytdilarki, "Sabr qilsang yaxshi bo'ladi, ammo duo so'rasang duo qilaman. Duo qiling" deydilar, unga o'rgatdilar. Aytdilarki, "Yaxshilab tahorat qil" dedilar. Tahorat qilib 2 rakat namoz o'qib, keyin mana bu duoni qil deb o'ziga duo qildirdi. Allohim, albatta men Muhammad sallallohu alayhi va sallamning rahmat payg'ambari ila sendan so'rayman va senga yuzlanaman. Ey Muhammadning Robbisi, albatta ushbu hojatim ravo bo'lishi uchun Parvardigordan ey Muhammad alayhisalom sizni vasila qilib so'rayman. Alloh menga shifo bersin, sizni shafoatingizni qabul qilsin deb duo qildi, uni ko'zi ochildi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu davrlarida qurg'oqchilik bo'ldi. Yomg'ir so'ragani duoga chiqqanlarida Hazrat Umarning oldilarida payg'ambarimizning amakilari turdilar. Hazrat Umar qo'llarini duoga ochib aytdilarki, "Ey Robbim, avvallari biz duo qilganimizda Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni vasila qilar edik, vosita qilar edik. Endi u zotni amakilarini vosita qilamiz. Duoyimizni qabul qilib bizga yomg'ir bergin, seroblik qilgin" deb duo qiluvdi, yomg'ir yog'di. Bu hadislar hammasi mana hozirgi aynan mana shu Hazrati Umarning duolari Imom Buxoriyda kelgan azizlar. Imom Buxoriyning to'plamlarida kelgan. Shunday ekan, bu internetda kimdir chiqib olib turib vasila qilganda hammasini mushrik, ajdodlarining ruhlariga duo qilgan hammasi mushrik desa, u juda katta xato qilyapti va gunoh qilyapti. Alhamdulillah biz hozir 14 asrdan beri İslam kelib keldi. Biz kechagi musulmonlarimizmiz, necha yilgi musulmonlarimiz. Shirk nima, kufr nima yaxshi bilamiz. Alhamdulillah. Hech qachon Allohdan boshqadan umid duo qilmaslikni ham yaxshi bilamiz, lekin vasila bu imkoniyat ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni vasila qilib duo qilamiz. Ulug' zotlarni vasila qilib duo qilamiz azizlar. Bu bo'lib kelgan va bundan keyin ham davom etadi. Ammo lekin o'sha vasila qilish odobini buzmagan holda. Ya'ni Allohim, men seni o'zingdan so'rayman, lekin falon qilgan yaxshi amalimni yoki falon zotni vasila qilgan holda so'rayman deyishlikka shariatimiz ruxsat bergan. Shu paytgacha shirk va kufr deb kelgan narsa aslida bizning mazhabimizda azizlar mustahab va joiz. Bu o'sha internetdagi aytilayotgan masalalarni ba'zilariga raddiya xolos, bittasiga mana shu salafiylar ayniqsa shuni juda ham qattiq olishyapti. Lekin bu ulamolarimiz shu paytgacha buni hujjatlarini chiroyli qilib mana isboti bilan qilib qo'yganligi uchun davom etyapti. Har kimning fatvolariga shuning uchun quloq solmaslik kerak. Agar shunaqa masala bo'lib qolsa, masjidlarimizga imomlariga, ahli ilmlarga, ahli fazillarga murojaat qilish kerak. Ular kitoblarni ko'rib, sizni qalbingizni chiroyli qilib tinchlantiradigan hujjatlari bilan aytib beradilarki, qalbingizda g'illig'ashlik qolmaydi inshaalloh.